voqiyalik ko'rsatib turibdi. O'sha suhbatda Sodiq Samarqandiy aytibdi. Qullatayn masalasi bor. Ha? Qullatayn masalasida Imom Molikning qavlini men kuchli deb olaman, deyapdi. O'zini xos 16 ta bolasiga, 18 ta bolasiga. Qullatayn masalasida Imom Molikning ijtihodi rojih deyapdi. Zakotni qiymatini berish masalasida Abu Hanifaning mazhabi rojih. Men bunda buni olaman. Yana qaysidir masalada Imom Shofiyning mazhabi rojih, unda Imom Shofiyning mazhabini olaman. Deyapti-da atrofida turgan odamlarga, 15 ta bolaga. U yoqda odam yo'q. Xos davra bu. Bu xos davradan chiqqan bu ovozni yozib olib tarqatgan odamlarni borib ular bosimga oldi. Nimaga chiqarasan deb. Chunki berkitilgan suhbat u. Berkitishcha qilinayotgan suhbat, yashirin suhbat bu. İslam ummatining ichiga o'rnatilayotgan mina bu. Tayyorlanayotgan 15 ta 16 ta bola mina bular. Bilmaydi o'zi. Ularga aytilyapti. Ularga aytilayotgan gapning salmog'ini qarang. Men deyapti, qullatayn masalasida Malikiyni rojih deyman. Zakot masalasida Hanafiylarni, yana qaysidir masalada Shofiylarni. Yana aytayaptiki davomida men bemazhab emasman-ki deyapti. Hozir hamma masalada xohlagan joyimdan mazhabdan chiqyapman-ku deyapti. Meni dalilim bor. Yana aytayaptiki Abu Hanifaga Abu Hanifa bo'lganligi uchun ergashmayapman. Dalili kuchli bo'lgani uchun ergashyapman deyapti. Va aytayapti atrofidagi bolalarga. O'sha yerda turgan odamlarga aytayaptiki sizlar ham shuna qilinglar deyapti. Ijtihod qilinglar deyapti. Xavfni ko'ryapsizmi? Ya'ni bu joyda xavf islom dinida qandaydir monopoliyani qo'lga kiritish ma'nosida emas. Qilsin, masalan, qaniydi bir odam chiqib, islom haqidagi masalaga hamma javob bersaydi, indamasdan borib ishimizni qilsak edi. To'g'rimi? Imom ham kerak emas edi, hamma o'zi hal qilardi. Unaqa narsa mu yo'qki. U aytayaptiki, biz dalilga ergashib maza qilamiz. Ta'abbud qanaqa hosil bo'ladi? Yani dalilge, Abu Hanife'ye ergeşmeyemiz ki, biz dalilge ergeşmeyemiz ki, degen gap hasıl buladı. Şunun için dalilge ergeşmeyemem ben diye. Ha, o şey dalilde, bu meselede Abu Hanife racık degen de, İmam Şafii, İmam Malik, marcuk degen gap çıkardı mı? Gap çıkardı. Yani ben, Abu Hanifani ham o'tdaman birinchi planga qo'ymayapman deyapti. Uning dalilini kuchli bilaman men. Bu masalada Imom Shofi'i, Imom Moliklar marjuh. Nargi masalada Imom Molik quvvatli, bu masalada Abu Hanifa ham, Imom Shofi'i ham marjuh. Imom Shofi'ni olganda Imom Molik, Imom Abu Hanifalar marjuh deyapti. O'shanda ham rojihni olganda ham Abu Hanifa muhim emas menga deyapti. Dalili muhim deyapti. Mana shu yolg'on shu. Yolg'on dalilda. Xo'p, qanday mezon qo'yamiz? Sodiq Samarqandiy birodarimiz o'sha masalani rojih desa, u kishini soqollari chiroyli ekan, ko'zlarining tepasida qoshlari bor ekan, demak bu kishi to'g'ri gapirdi deb ketaveramizmi? Yo'q. Unaqa bo'lmaydi-ki. Bizga qoida qo'ysin, usul qo'ysin, bizga aytsin. Mana bu asosga ko'ra, men Abu Hanifaning barcha fatvolarini, zohir rivoyani yoddan o'qidim, o'rgandim. Abu Hanifa aytgan gapga muxolif gaplarni hammasini o'zlashtirib chiqdim va bu masalalarda Abu Hanifaning mazhabining o'zida, hattoki Imom Muhammad mazhabning 3dan 2 qismiga xilof fatvo aytgan, ya'ni mazhabni emas, ustozlarini shularni o'rgandim. Shunga ko'ra menimcha rojih desa İslam ümmeti qoyil qilgan harakatingizga yu gapingizni bir tinga olmaymiz deydi. Nimaga bizga Abu Hanifa yetadi deydi. O'shancha qilsa ham bir tinga olmaydi. Ha, ba'zi odamlar chiqqan, Ibn Hazm chiqib men mujtahidman deganda odamlar qo'ying siz o'tiring deyishgan. Ibn Hazm oddiy odam emas. Hatto ba'zi kitoblarda Imom Buxoriyni mujtahid emas deyishgan. İmam Buxoriy niye? Muhaddis gap bo'lishi mumkin emas. Lekin mujtahid emas deyishgan. Bu gap ne kadar
salmoqli salmoqsiz u boshqa mavzu. Men deganim nima mezon bor? Sodiq Samarqandiy xos davrada bu gapni gapirishdan 15 ta odamni zaharlamayaptimi? Zaharlayapti. Ular tashqariga chiqqanda shu gapni gapirmayaptimi? Gapiryapti. O'shalarni 15 ta odam bilmayman kimligini. Ular ijtimoiy tarmoqlarga kirib olib, troll profillar bilan dalilga ergashamiz deb yozmayaptimi? Yozyapti. Nima bo'ladi endi? Yana aytayaptiki, shu bag'ri kenglik bo'ladi, deyapti. 15 ta odam bag'ri keng bo'lar ekanda 2 milliard odam bag'ri tor bo'lar ekan. Qanaqa bo'ladi? Faqat janjal shundan chiqyaptiki. Abu Hanifaga mazhabiga ergashgan millionlagan, milliardlagan odam bor. Ularga qarshi Abu Hanifa marjuh desa, bag'ri keng bo'lar ekan. Isbotlasa gapi yo'q. Masalan, bularning bitta dalili Imom Shofiyning gaplari bor. O'zi barcha mazhab mujtahidlari aytgan gaplar bor. Abu Hanifa aytadilarki, mening gapim sahih ga muvofiq kelmasa, gapimni devorga uringlar. Bittasi. Imom Shofiyning gaplari bor. Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi degan gaplari bor. Agar hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabim degan. Endi shu gapni qanday tushunib olgan bular? Mana men Buxoriyda sahih hadis turibdi-yu. Tuyaning go'shtini yesa tahorat sinadi degan hadis turibdi. Imom Shofiyida tuyaning go'shtini yesa tahorat sinmaydi. Endi Imom Shofiyning gaplari bor. Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi. Ana Imom Shofiyni o'zining gapiga amal qilyapman, deyapti bular. Imom Shofiyi mana hadis sahih bo'lsa meni hadisim dedimi? Ha. Mazhabim dedimi? Mana tahorat sinar ekan tuya go'shti yesa. İmam Şafii bunu nimaga olmaganligini bizga isbotlash kerak. Endi aynan shu gapni İmam Suyuti kitob yozganlar. Ma'na qawli al-Imam al-Muttalabi idha sahhal hadis fa huwa mazhabi degan kitob. O'sha kitobda qachon shunaqa bo'ladi? Bu gapni ma'nosi nima? İmam Şafii bir masalada bir fatvoni aytdi. Sizga bir sahih keldi, o'sha fatvoga zid. O'sha hadisni olasizmi, Imom Shofiyning fatvosini olasizmi degan gapga javob bergan u kishi. Qachon sahih hadisni olasiz? O'sha sahih hadis Imom Shofiyiga yetib bormaganligini isbotlashingiz kerak, birinchi. Va nima uchun uni o'sha hadisni yetib borgan bo'lsa, olmaganligini isbotlashingiz kerak. Va Imom Shofiyning shu hadis atrofidagi barcha qarashlarini o'rganib chiqishingiz kerak. Keyin xulosa qilishingiz kerak. Zohirdan qilib gapirib, Imom Shofiy desangiz nima bo'ladi? Mazhab qoladimi? Din qoladimi o'shanda? Din qoladimi? Ko'chaga chiqsangiz hamma dindan gapiryapti. Namozni o'zini, namozni o'zini. Nechta xil turuqi bor? Hali unisi buni bunday o'qiymiz deyapti, hali bunisi bunday. Hali zakotni bunday qilamiz, hali bunday. Hali ro'zani bunday tutamiz, hali bunday. Hamma xohlaganini gapiraversa, gapiraversa hech narsa qolmaydi. O'sha usul Alloh subhanahu va taolo Qur'onni, dinni muhofaza qilaman degan va'dasi maydonda ulamolar jamoasi bilan ekanligi isbotlangan. Islom ummati ularning xizmatlarini mana shu jihatdan e'tirof qilgan. Bu e'tirofni chekkaga chiqarib tashab, bundan gapirsam Shofiyiy, undan gapirsam Molikiy, bundan gapirsam Hanafiy bo'laman men. Men rojihga ergashaman. Deyish quruq gap bu. Men bir narsaga hurmat qilaman. Agar mana jonli efir deb aytayapman, Sodiq Samarqandiy birodarimizga taklif ham aytdim. Yusuf Davronga ham taklif. Shu salafiylikni da'vo qilayotganlarga taklif. Hidoyaga o'xshagan bitta kitob yozsin bular. Kitobni nomini rojih ar-rojih indana deysin. Bizni nazdimizda eng rojih shu deysin. Hamma mazhablardagi masalalarni o'rtaga qo'yib yozsin. Shunda yuzlari ochiladi. Agar qoyil qadim ulamolarimizni marjuh gaplarini hammasini yig'ib, rojihini o'rtaga qo'yib va maydonda ulamolarning bunga e'tiroflarini qozonishsa, birinchi bo'lib biz ergashamiz. Chunki biz ham rojihni xohlaymiz. Men javob beraman, umrim vafo qilsa,
talimda jonim tursa, Sodiq Samarqandiy rojih degan narsani marjuhligini isbotlab bera olaman. Kamida 20 ta ulamo bilan, ulamoning gapidan. Chunki rojih marjuh masalasi cho'lga qo'yib yuborilgan yugansiz tuyak bo'lib qoladi bularni gapiga qo'yib yorsangiz. Qanaqa qilib ushlaymiz uni? Qanaqa qilib ushlaymiz? Ushlamaymiz, maydonda qochib ketgandan keyin orqasidan quvib yuraveramiz. Biz yugan kerak bizga. Buni qilishlari kerak. Mana bu rojih, bu marjuh. Qullatayn masalasida Imom Molik rojih. Keltirsin, yozsin. Mana Qullatayn masalasida Imom Molikning fikrlari rojih, chunki mana bu, mana bu, mana bu deysin. Keyin men aytaman. Hanafiylarda mana bu, mana bu dalillar bor, nima deysiz deyman? Bo'ldi, to'xtaydi. To'xtaydi, iloji yo'q. Abu Hanifa rahimahulloh Kufada yashaganlar Bag'dodga borib turar ekanlar. Oyda 2-3 marta. Nima uchun? Bag'dodda ahli kalom bor. Mutazilalar bor, mujassimalar bor. Ular o'sha Bag'dodda bahs maydoni uyushtirishadi. Bahs maydonlar uyushtirishadi. O'sha bahsga borib qatnashadilar. Shunda Abu Yusuf Imom Muhammad boshchiligida Abu Hanifaning shogirdlari bir kun maslahatlashib aytishibdiki, ustoz kelsa bir masalani o'rganaylik. Keyin uni yechimini aytaylik o'zimiz. Keyin ustozga savol beraylik shu masalani. Yechimini eshitamiz. Deb bitta masalani olishgan, masalaning nomi yo'q. O'sha Manoqib Abu Hanifada kelgan bu misol. Bir masalani olishib, bunga qo'llab-quvvatlaydigan hadislarni hammasini bular, hammasi mujtahid odamlar. Keltirib, demak, mana bu masalada fatvo mana bu deb masalani tayyor qilishgan Abu Hanifa keldilar Bag'doddan. Kelsalar, mana bu masalada nima fikringiz deganda u kishi aytdilarki, bu masalada meni fikrim bu dedilar. Shogirdlar aytgan masalaga boshqa fatvoni aytdilar. Bular aytdiki, siz aytgan masala emas deyishdi. Mana bu masala deyishdi. Dalilning deganlarida bular dalillarni keltirdi. Abu Hanifa aytdilarki, sizlarning dalillarga ko'ra dedilar, mana bu, mana bu, mana bu daliliga ko'ra bundan bu kuchli dedilar. Keyingini. Keyin bular tan oldi. Tan olgandan keyin Abu Hanifa aytdilarki, endi nima deysizlar? Sizlarning gapinglar kuchli bo'lib, meniki zaif bo'lsa-chi dedilar. Desalar, ular aytdiki, qanaqasiga deganda, bular aytgan masalani, bular aytgan fatvoni, bular keltirgan dalillardan boshqa dalillarni keltirdi Abu Hanifa. Boshqa umuman yangi dalillarni keltirib, shunga ko'ra sizlarning gapinglar quvvatli dedilar. Ular yana jim turganda aytdilarki, endi dedilar, bu ikkalamizgidan ham uchinchi bir fatvo bor dedilar. Uchinchi bir fatvo. U quvvatli dedilar. Qanaqa deganda, bunga keltirgan dalillar, o'zlariga keltirgan dalillardan alohida mustaqil boshqa dalil bilan uchinchi fatvoni aytdilar. Tan berdi shogirdlar. Endi qaysinga qaraymiz deganda, o'zi aslida men aytgan fatvo kuchli dedilar. Va uchinchisida avval keltirgan rivoyatlarni birortasidan foydalanmay, boshqa rivoyatdan o'zlarinikini isbotlaganlar. Shunaqa qilsa, marhamat, Sodiq Samarqandiy birodarim. Sizga ergashamiz, yangi mazhab. Samarqandiyga mazhabi ergashamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ya bu to'g'ri ma'noda. Ha bu yo'q, bu narsa yo'q. Bu faqat atrofidagilarga yoqadigan gapni gapirish uchun o'tiribdi ular. Bu masalalarda, masalan, islomga xizmat qilish masalasida ular birodarlarimiz, albatta, tavhid, islom, shariatga zid bo'lgan muxoliflarga qarshi musulmon birodarimiz. Lekin bizni ilmdagi nasabimizga tosh otsa, butun ummat amal qilib turgan mazhablarni tanqid qilsa, unda hey deymiz, to'xtang deymiz. Noto'g'ri murosa qila olmaymiz, noto'g'riki. Noto'g'riki. Yana bitta narsa taklif. Mana bu meni uchun rojih degan odamga islom ummati aytadiki, o'zing qilaver. Shunga, ya'ni diningga tavakkul qilyapsanmi? Ha? Qilaver o'zing. Lekin boshqaga gapirma uni. Xos majlis qilib 15 kishini to'plab olib, mana shunaqa qilishimiz kerak dema u gapni.
Müştehit makamiga erişken odamga ham shunaqa deyildi keyin. Hanafiler kelsa Hanafi fatvasını gapirasan deyishdi. Hanafilerin masalasını marjuh deb bilsen ham Hanafi mi u? Hanafini aytaverasan deyishdi. Çünkü omma amal qilib turgan, sen o'ylayotgan marjuh omma amal qilib turgani uchun rojih. Nimaga? Sen marjuh desen omma ixtilofga tushadi. İxtilof harom. Demek bana şu masalalarda zimmemizgi katta nasıl yüklatılar. Ayniqsa imamlarımız, ayniqsa sizler, iktidarlı cemaa, peşkadam bugünkü zamanımızını asasi din masalasında suyengen insanlarısız. Ha, halkımızını 90%'dan ortağı imamlarga labbay deydi. 10% içi de uşa malum bir sebeplar bilen hak, men aytgan joyda buluş kerak degan cemaalar var. Uşalar xalas bu uşa atrafı da salafilik hak düşüncelerini kolla kuvvetle etkiler. Şular, ihtilafını şular kıladı. Ularge hak, ular xohlagan lugatta ayti birilişi gerek. Siz hakını, hak mezanı bilen aytsayız kabul kımaydı ular. Yo deydi. Sen deydi, ben aytken yapır bir işin gerek. Bu bazı masalalarda bana bana kılıp yazayım. Mana buna qidi yormaysizmi? Mana bu narsadan bunday harom deb bering, deb ochiq yozishyapti. Bittasiga aytdim men, unaqa desam senga o'xshab qolaman-ku dedim. Qolaman shu. Senga o'xshab qolma. Sen shunaqa yoz. Mening uslubim boshqa, lekin mening gapimdan ham hamma tushunyapti shuni. Aynan sen xohlaganini gapirib berishga majbur emasman. O'sha tabiatdagi odamlar o'shani xohlaydi. Uşenge yapır biri yetkenler oturup uşa yapı yapır işi yaptı. Ular hohlagen yapını yapır biri işi yaptı. Ve bu ilmi asaskı suyenmegen yaptı.